Merhabalar Çetin'e Raker kanalı. Bugün sizler bilen biz FC Mobil oynayımız. Bugün biz sostavımız ko'rsatamiz, o'yinlar oynaymiz. Birinchi işimiz bu sostav ko'rsatish. David Beckham. Mana bizning 108 sostavimiz. Bizda Pepe Reina degan futbolchi bor, golkiper. Right Ward, De Vrij, Siwi, Alaba, Capdevila bilan anaqada marketda olganman. Narsaga Raketiki, Amiri, 105, bu nima? Kuch qarochida. Kanu, Tony, Gervinho. Bizning eng zo'r futbolchimiz Gervinho. Ham opit bo'yicha ikkinchi o'rinda turadi. Bu uchinchi o'rinda. Birinchi o'rinda Capdevila tursa, ikkinchi o'rinda kuch tursa, ikkida Gervinho bilan Kanu turadi. Mana bizning sostavimizdagi o'yinchilar Dalbega Nuno Mendes qilib bermayapti. Bitta ekan undaqda. Bucha bilmaydi. Hozir konditsionerni yoqib mazza qilib o'ynab o'tiraman. Uyda otamlar bor, shunga vijir ovozlarga e'tibor bermaysizlar. Uyda odamlar bor, ya'ni ukalarim. Mana bu o'yinni o'ynash kerak. Baduki, o'ynaymiz. Bizning birinchi videomiz bu. Hali endi birinchi videomizni olyapmiz. İşimizga omad, zo'r bo'laylik, omadli bo'laylik. Davay. Bizning birinchi o'yinimiz, davay. Let's go. We're good. Goodness. Mana Kanu, Tony, Ankujigo, Gervinho, Amiri, Rikicu, Capdevila, Alaba, De Vrij, Ratma, Ward, keyin Negar Pena. Fuck. Men bilan o'ynamoqchi bo'lganlar yozib qo'yasizlar. Sostavimni ko'rdingizlar, Mr. Samir Beckham ismim haqiqiy Samir. Lekin yuzimni ko'rmoqchi bo'lsangizlar, kanalga obuna bo'linglar. 1000 ta bo'lgandan keyin yuzimni ko'rsataman. Yaxshi, Robert. Ward mana. Pena, Pepe. Kanu. Atakaga beramiz, ataka. Prosta qo'tyapti nimadir. Qo'tayotganiga e'tibor bermaysizlar, chunki men Wi-Fi 3kanda uyimizda o'zimni internetim bilan o'ynayapman. Qo'tishi 1000% hatto dahshat qo'tyapti. Kommentariyada yozasizlar. Yiqitdilar penaltimi? Penalti! Tony tebyapti. Davay, ko'rmoqmi? Gol! Tony penaltidan bitta gol. Tony penaltidan bitta gol. O'z konditsionerni yoqib o'tiribman. Yo'qyapman. Davay. Let's go. Shunday ketamiz. Vajik. Davay. Alaba. Realning sobiq o'yinchisi. Mana ololmay. David Capdevila. Biz qaytar. Alaba. Davay. Inaga Pena. Pepe. Agar obuna bo'lsangizlar 100 ta bo'lsak, men kumirlar sesini so'ma. Agar obunachim 500 ta bo'lsa nima qilaman men? Mana sariqcha bunaqa bo'ladi-ku.
sariqchalar o'shanaqalarda hammasi sariqcha bo'ladi. Prosta eng zo'r o'yinchilarni yig'aman. LVPV faqat ikkita strayker bo'ladi. Mbappe bilan Cristiano qo'yaman. PVga o'ng qanotga Messini qo'yaman. Chap qanotga Neymar qo'yaman. Agar Neymar top olsam, top olmasam Rafaeliaoni qo'yaman. Agar Semega Modric bilan bitta o'yinchini qo'yaman. LBga Joe Callaghan'ni qo'yaman. Sevega kimni? Sevega. Van Dijk bilan qaysi o'yinchini? Mayli, bironta o'yinchini qo'ysam kerak. Ragbetga Carvalhalioni qo'yaman. Carvalhalio. Shu hammasi faqat unaqa bo'lish kerak, sariqchalik. Sariqchalik bo'lmasa o'yinga hisobga kirmaydi. Shunaqa sostav tuzuvdim. Sizlarga ko'rsatib